28-chi trek. Kerri teatrga kelgandan beri truppadagi o'zini unga yaqin olib yurgan ko'klikkina va muloyimgina bitta artistka bilan qalinroq bo'lib olgandi. Quvnoq va jussasi kichikroq bo'lgan Manon jamiyatining axloq bobidagi qattiq talablari borasida unchalik bosh qotirmasa ham, nihoyatda sezgir va doimo birovga malhamlik qilsam deydiganlardan edi. Kardiobaletdagi artistkalarga bir-birlari bilan gaplashish deyarli man qilingan bo'lsa ham, qizlar goho sal-pal suhbatlashib olishardi. "Bugun juda issiq-a?" deb qo'ydi kichkinagina aktrisa Kerriga qarab. U pushtirang ichki kiyimda bo'lib, boshida zarxal shlemi bor edi. Qo'lida esa yalt-yut qilayotgan qalqoni ko'rinardi. "Ha, issiq," deb javob qildi Kerri, u bilan ham gaplashadigan odam topilgandan quvonib. "Men juda qovurilib ketdim-da," dedi qiz gapida davom etib. Kerri uning kishini maftun etguvchi chehrasi ila yirik moviy ko'zlariga boqarkan, qizning manglayiga reza tomchilar qalqanini payqadi. "Menga hech qachon ana shu operettadagiday ko'p mashq qilishga to'g'ri kelmagandi," dedi zarxal shlemdagi qiz. "Siz ilgari ham o'ynarmidingiz?" deb so'radi Kerri, bu kichkinagina qizning uncha-muncha sahnaviy tajribasi borligidan hayratga tushib. "Hisobi yo'q. Sizchi?" "Yo'q. Men birinchi marta." "Shunaqa deng. Men bo'lsam, qirolichaning do'sti qo'yilganda sizni ko'rganman deb yuruvdim." "Yo'q," dedi Kerri bosh chayqab. Orkestr gumburlab va yon tomondan yoqilgan katta chiroqlarning magniyi vishillab ularning gapi bo'lindi. Kardiobalet yangidan chiqishi uchun tezda tizilishi kerak edi. Shu vajdan o'sha kuni ular yana gaplashishlari uchun imkon bo'lmadi. Biroq ertasi kuni kechqurun sahnaga chiqishi uchun kiyinayotganlarida kichkinagina qiz yana Kerrining yonida paydo bo'lib qoldi. "Men truppamiz yana bir oydan keyin boshqa shaharlarni ham aylanib kelarmish deb eshitdim," dedi qiz Kerrini yangilikdan ogoh qilib. "Nahotki?" Kerrining o'takasi yorila yozdi. "Ha, siz bormaysizmi?" "Bilmayman. Olib ketishsa ehtimol borarman." "O, albatta olib ketishadi. Men bo'lsam bormayman. Safarda uncha ko'p to'lashmaydi. Shuning uchun bor puling yo'lda ketib qoladi. Men Nyu-Yorkdan hech tashqariga chiqmayman. Bu yerdagi teatrlarning o'zi menga yetarli." "Boshqa ishni ham hamma vaqt topaverasizmi?" "Bo'lmasa-chi? Shu oyda Broadway'da yangi teatr ochiladi. Truppamiz jo'nab ketishi bilan unga kirib borishga harakat qilaman." Kerri uning so'zlarini qiziqish bilan tinglardi. Aftidan teatrga joylashib olish uncha qiyin emasga o'xshardi. Truppa shahardan ketgandan keyin o'zi ham birorta joyga kirib olsa ajab emasdi. "Menga ayting-chi, hamma yerda haqi bir xilmi yo boshqacharoqmi?" so'radi Kerri. "Ha," javob qildi kichkinagina qiz. "Goho haq sal ko'proq bo'ladi. Bizda esa sizga aytsam, juda mazasi yo'q." "Men $12 olaman," dedi Kerri. "Qo'ying-ye," dedi qiz hayron bo'lib. "Men $15 olaman. Siz esa, fahmimcha, mendan ham oshirib yuboryapsiz-ku. Sizning o'rningizda bo'lsam, bunga chidab o'tirmasdim. Soddaligingizdan foydalanib, sizga kam haq to'lashyapti. Siz ham $15 olishingiz kerak." "Biroq menga berishmaydi-da," deb qo'ydi Kerri. "O'lay gar, boshqa joyda bundan ko'proq olasiz. Bu sizning istagingizga bog'liq xolos." Kerriga juda ham yoqib qolgan kichkinagina qiz gapida davom etdi. "Siz rolni juda yaxshi bajaryapsiz. Rejissyor ham buni biladi." Ochig'ini aytganda, Kerri o'zi ham sezmagan holda sahnada o'zini yaxshi va go'zal tutganidan boshqalardan ajralib turardi. U
o'zini katta olishni bilmasligi va harakatlari tabiiy bo'lganligi uchun ham bunga muyassar bo'lgandi. Broadway teatrida meni ko'proq pul topa oladi, deyapsizmi? So'radi Kerri. Albatta, javob qildi Kerrining yangi o'rtog'i. Ikkovimiz bir kuni boramiz-da, bilamiz. O'shanda o'zim gaplashaman. Siz jim turaverasiz. Kerri uning so'zlarini mamnuniyat bilan tinglardi. Sahnaning bu kichkinagina jangchisi Kerriga juda ham yoqardi. Boshiga zarxal shlem kiyib, harbiy libosda bo'lgan bu qiz juda tajribali va o'ziga ishongan ko'rinardi. Agar men ham o'zimga shunaqa ish topib olganimda, bu yog'i nima bo'ladi deb vahimaga tushib o'tirmasdim, derdi Kerri o'y surib. Biroq ertalablari yumush bilan ovora bo'lib, Gersut esa odati bo'yicha uyni xira qilib o'tirgan paytlarida Kerri taqdiridan norib qolardi. To'g'ri, Gersutning tejamkorligi tufayli tirikchiliklari bir navi o'tib turar. Kerrining topgan puli kvartira haqqini to'lashga ham yetardi. Biroq bir sent ham ortib qolmayotgandi-da. Shuning uchun ham Kerri o'ziga tufli bilan yana ba'zi bir kerakli narsalar sotib olgandan keyin kvartira masalasi yana xurjun bo'ldi. Kvartira haqini to'lashga bir hafta qolganda pul kam qolganligi Kerrining esiga birdan kelib qoldi. Menimcha, kvartira haqini to'lashga pulim yetmaydiganga o'xshaydi, deb yubordi u nonushta paytida sumkachasini ochib ko'rarkan. Qancha puling bor? So'radi Gersut. $22 qolibdi. Ammo butun bir hafta masalni g'olib turishimiz ham kerakdi. Agar shanba kuni oladigan pulimni bunga ketqizib qo'ysam, kelasi haftaga hech narsa qolmaydi-ku. Jo'sh, qani aytkinchi, bu Drake og'ayning mehmonxonani hali beri ochmaydimi? Menimcha, tez orada ochsa kerak, javob berdi Gersut. U meni shunday deb ishontirgandi-da. Oradan picha o'tgandan keyin u qo'shimcha qildi. Hech qisi yo'q. Xavotirga tushaverma. Do'kondor sabr qilib tursa ajab emas. Undan shuncha vaqtdan beri narsa olib turamiz-u. Bir yoki ikki haftaga nasiyaga yo'q dermidi? Sen uni rozi bo'ladi deb o'ylaysanmi? Bunga ishonchim komil. Gersut o'sha kuni do'konga bir funt qahva olgani kirganida do'kondorga ochiqdan-ochiq shunday dedi. Olgan narsalarimizga haftaning oxirida hisob-kitob qilsak, nima deysiz, Mr. Eslich? Marhamat, bemalol, janob Uiler, dedi do'kondor. Nega endi yo'q bo'larkan? Gersut hatto eng og'ir paytlarda ham o'zini yaxshi tutganidan boshqa hech nima demadi. Hammasi oson bitti qo'ydi. Gersut masalliqni olib uyiga jo'nadi. Shundan keyin boshi berk ko'chaga kirib qolgan bu kishining sargardonliklari boshlandi. Kvartira haqi to'langanidan navbatda endi do'kondorning puli turardi. Gersut unga o'zining yonidagi $10 hisobidan to'lab yubordi-da, haftaning oxirida Kerridan pul oldi. Kelasi safar esa do'kondor bilan hisob-kitobni kechiktirdi-da, shu tariqa o'zining $10 saqlab qoldi. Mr. Eslich bo'lsa, payshanba yoki juma kuni shanbaning hisobidan pul olardi. Ana shunday chalkashliklar bo'layotganidan Kerrining ko'ngli boshqa narsalarni qo'msardi. Gersut bo'lsa, Kerrining ko'ngli bulardan boshqa narsalar ham tilashi mumkinligini tushunib yetmasdi. U Kerrining maoshini kerakli narsalarga yetadigan qilib taqsimlab qo'yganidan o'zi uncha-muncha qo'shishni xayoliga keltirmayotgandek ko'rinardi. Menga tag'in xavotir olaverma, dedi-ya, o'ylardi ichida Kerri. Agar o'zi salgina tashvishlanganida bormi, uzoq kun qaytishimni kutib, uyda qo'lini qovushtirib o'tiravermagan bo'lardi. O'ziga birorta ish topardi. Erkak kishi ko'nglida xohishi bo'la turib,
7 oyda ham ish topa olmasligiga ishonib bo'lmaydi-ku. Gersut doimo ko'rimsizgina kiyinib, qovog'ini ochmay yurganidan Kerining ko'ngli ko'chani istardi. Haftada 2 marta teatrda ertalik bo'lganidan Gersut to'g'ri kelgan sovuq taomlar bilan amal taqal qilib turardi. 2 kunlik repetitsiya 10:00 boshlanib, 1:00 tamom bo'ldi. Keri bundan tashqari kardiobaletdan orttirgan dugonalarining uyiga borib turar. Zarhal shlemdagi moviy ko'zli kichkinagina jangchi ham qatordan qolmasdi. Keri qovog'idan qor yog'ib bekor o'tiradigan eri bo'lgan bir chekkadagi kvartirasida hadeb siqilavermay, ana shular bilan goho-goho chalg'ib turardi. Moviy ko'zli jangchining nomi Lola Osborn edi. Uning hamma yog'iga idora binolari tushgan 4-chi avenyu yaqinidagi 19-chi ko'chada bir xonali kvartirasi bor edi. Xonaning derazasi bir necha sersoya daraxtlar o'sgan hovliga qaragandi. "Ota-onalaringiz Nyu-Yorkda turishmaydimi?" deb so'radi Kerri bir kuni dugonasidan. "Ha, biroq men ular bilan chiqisha olmayman," javob qildi Lola. "Ularga qolsa, chizgan chizig'imdan chiqmaysan deyishadi. Menga esa bu yoqmaydi. O'zingiz bu yerda muqim turasizmi?" "Ha." "Oilangiz bilanmi?" Kerri erim bor deyishga uyalardi. U Lolaga ko'p marta oladigan pulim juda ham kam. Bu yog'i nima bo'larkin deb tez-tez hasrat qilib turganidan hozir eridan gapirishni ko'ngli xushlamasdi. "Yo'q, ota-onam bilan turaman," dedi u yolg'on gapirib. Miss Osborn o'zicha Kerri ham o'ziga o'zi xo'jayin ekan degan fikrga kelib qo'ygandi. U Kerrini uyga tez-tez chaqirib turar, birga sayrlarga taklif qilardi. Kerri oqibat natijada uyiga kechikib keladigan bo'lib qoldi. Gersut buni sezib tursa ham ahvoli o'ziga ma'lumligidan janjal qila olmasdi. Kerri uyga bir necha marta juda kech qaytganidan biror narsani darrov jizbiz qilardi-yu, yana teatrga jo'nab qolardi. "Tushdan keyin ham repetitsiyalaring bo'ladimi?" deb surishtirib qoldi bir kuni Gersut. Bunda u ana shu savolni berishga majbur qilgan istirobi bilan shubhasini yashirishga harakat qilardi. "Yo'q, men o'zimga boshqa ish qidirayapman," javob berdi Kerri. Bu gap rost bo'lsa ham, har holda bazur sabab bo'la olardi. Miss Osborn Kerri bilan Broadway'da yangi operetta qo'yish taraddudida yurgan rejissyorning oldiga borgan. Dugonalar undan chiqqanlardan keyin Lolaning ilgari soat 3:00 boshlab o'tirishgan xonasiga qaytib kelishgandi. Kerri Gersutning savolini shaxsiy ozodligiga qilingan suiqasdday tushundi. U shunday ham boshi borguncha, oyog'i yetguncha bemalol yurganini unutgandi. Biroq inson hamma vaqt so'nggi paytda qo'lga kiritgan narsasini qadrlab, undan ayirmaslik uchun uni hushyorlik bilan qo'riqlaydi. Gersut vujudga kelgan vaziyatni juda yaxshi tushunib turardi. Buning uchun aqli ham yetarli edi. Unda o'sha paytlarda ochiqdan-ochiq e'tiroz bildirish istagini bosib turgan andishadan yo'q emasdi-da. Gersut tushunib bo'lmaydigan darajada lanj bo'lganidan tepsa-tebranmaslik loyiga tobora chuqurroq botib, Kerri o'zidan asta-sekin uzoqlab borayotganiga beparvo qarab turar. Go'yo yana yuzaga chiqish imkoniyatini o'z ixtiyori bilan berib yuborayotganga o'xshardi. Shunday bo'lsa ham, u Kerriga yumshoqqina, foydasiz va me'daga tegadigan tanbehlar berishdan o'zini tiyolmas. Bular esa o'zi bilan Kerrini ajratib turgan oraliqni tobora kengaytirar edi. Bir kuni butaforiyaga belangan kardiobalet mashq qilayotganida, parda ortidan charog'on zalga qarab qolgan bosh rejissyor Boris Messerdan so'radi. "Anavi
o'ngdan 4-chi qiz kim? Xuanovi. Hozir biz tomon o'g'irlayotgani. Miss Madenda. Javob berdi baletmeyster. Chiroylikkina ekan, dedi bosh rejissyor. Uni tizmaning boshiga qo'ysangiz bo'lmaydimi? Yaxshi, qo'yaman. Baletmeyster uning gapiga qo'shildi. Ha, albatta shunday qiling. U hozir tizmani boshlab borayotganingizdan ming marta yaxshi. Bo'pti, shunday qilaman. Ertasi kuni Kerini qatordan chiqarishdi. Avtodan uni xavfsan kutayotganga o'xshardi. Bugun siz kolonnaga boshchilik qilasiz, dedi unga baletmeyster. Jonim bilan, ser, javob berdi Keri. Harakatlaringiz iloji boricha hayotiy chiqishiga intiling, deb qo'ydi u. O'tliroq bo'laversin. Jonim bilan, ser. Keri hayratda qolgandi. U kardiobaletga boshchilik qiladigan qiz birdan og'rib qolgan bo'lsa kerak degan xayolga borguncha ham bo'lmay, uning yonginasida oshkora g'araz bilan qarab turganini ko'rgach, hammasiga tushundi. U xizmatlari tufayli ana shu sharafga musharraf bo'lgandi. Keri boshini bir tomonga o'xshatib egib, qo'llarini shunday tutardiki, ular qamchiga o'xshab osilib yotmasdi. Keri buni juda ham o'rniga qo'yardi. Mana endi esa kolonnaning boshiga tushib qolgandan keyin u bor mahoratini boricha ko'rsatishga harakat qilardi. Bokschi o'zini sahnada qanday tutishni biladi, deb qo'ydi rejissyor boshqa bir safar. Rejissyorning xayoliga hatto Keri bilan shaxsan gaplashib ko'rish fikri ham keldi. Mabodo u kardiobaletning artistkalari bilan o'ymalashib yurmayman degan qat'iy qoidaga amal qilmaganida bormi? Keri bilan allaqachon suhbat qurgan bo'lur edi. Uni oqlar kolonnasining boshiga qo'ying, dedi rejissyor baletmeysterga yana maslahat berib. Oqlar kolonnasi ustlariga zangori xoshiyali va kumush suvi yurgurtirilgan oppoq flanel libos kiygan 12-tadan ko'proq qizdan iborat edi. Kolonnaga bosh bo'lgan qizning ustida ham shunday libos bo'lsa-da, boshqalardan farqli o'laroq unda epaletlar bilan kumush kamar ham bo'lib, yonida kaltagina shamshiri osilib turardi. Keriga ham ana shunday narsalar berilganidan keyin u oradan bir necha kun o'tgach sahnada zafarlaridan g'ururlangan holda namoyon bo'ldi. Unga hammasidan ham maoshini 12 dollardan 18 dollarga oshirishgani yoqardi. Gersvud bu yangilikdan bexabarligicha qolaverdi. Unga pulning hammasini berib o'tirmayman endi, Keri o'zicha shunday ahd qildi. Hamma narsaga pul to'layotganimning o'zi ham yetar. Men bir dunyo narsa olishim kerak. Keri teatrga kirganiga 2 oy bo'lganda oqibati nima bo'lishini sira ham o'ylamay, anchagina turli tuman narsalar sotib olganligini aytib o'tish kerak. Gersvud kvartira haqini nima qilsa qilaversin, qo'shni do'konlardan nasiya ko'tarsa ko'taraversin, men o'zimga durustroq qarab yurishim kerak, derdi Keri. Uning bu boradagi birinchi ishi bluzka sotib olish bo'ldi. Shunda u qo'lida qolayotgan pulga juda oz narsa kelishini, bor maoshini o'ziga xarjilasa ancha muncha narsa ola olishiga ishonch hosil qildi. Keri yolg'iz o'zi turganda ham ovqat bilan kvartiraga pul sarflashga majbur bo'lajagi va 18 dollarning hammasini kiyim kechaklariga sarflay olmasligini unutayozgandi. Keri bir kuni bitta ko'ylakka ko'z tikib qoluvdi, unga maoshiga qo'shilgan pul ketishidan tashqari g'amlab qo'yganidan 12 dollarni ham qo'shishga majbur bo'ldi. U haddan oshayotganligini tushunib tursa ham, ayollarga xos bo'lgan takabburlikka dosh bera olmadi. Gersvud ertasiga shunday deb qoldi. Do'kondorga masalliq uchun 5 dollar 40 sent berishimiz kerak.
Muncha ko'p, dedi Kerining sal qovog'i tushib. U gersutga pul tashlab ketish uchun hamyonini qo'liga oldi. Menda hammasi bo'lib 8 dollar va 20 sent bor ekan. Sutga 60 sent berish kerak, deb qo'ydi gersut uning esiga solib. Ko'mirga ham haligacha to'langani yo'q-ku, qo'shimcha qildi Kerri. Gersutdan sado chiqmadi. U Kerrining ro'zg'ordan siqib o'ziga ko'p narsalar olayotganini va uydan ertaroq ketib kechroq qaytishga bahona topilsa suyunib ketishini ko'rib bilib turardi. Bularning oxiri bahayr bo'lmasligini ham sezardi. Shunda Kerri birdan hammasini to'kib soldi. Ochig'i nima qilishni ham bilmay qoldim. Men hamma xarajatni ko'tara olmayman. Oladigan pulim bunga yetmaydi. Bu Gersutga aytilgan birinchi ta'na bo'lganidan u jim qola olmadi. Shunda ham o'zini bosiq tutishga intilardi. Hamma narsaga sendan ketishini men butunlay xohlamayman, dedi u. Men to ish topgunimcha qarashib tursang deyman xolos. Buni go'yo men endi ishlayotganda gapirasan-a? Javob qildi Kerri. Mening maoshim hamma narsaga yetavermasligini tushungin. Bu yog'i nima bo'lishiga hech aqlim yetmay qoldi. Men ish topishga rosa urindim-ku, xitob qildi Gersut. Nima qilgin deysan bo'lmasa? Sen kamroq uringanga o'xshaysan. Kerri bo'sh kelmasdi. Mana, men topdim-ku. Senga qo'limdan nima ikki kelsa, barini qildim deyapman-ku, javob berdi Gersut uning so'zlaridan tutoqib. Ishing yurishib ketgani bilan meni uzib olishning hojati yo'q. Ish topgunimcha qarashib turishni sendan so'radim xolos. Hali o'lganimcha yo'q. Hali o'zimni o'nglab olaman. U viqor bilan gapirishga harakat qilsa ham, ovozi sal-pal titrardi. Kerrining g'azabi lahzada bosildi qo'ydi. U uyalardi. Mana ol. U shunday deya hamyonida borini stolga to'kdi. Bu hammasiga yetmaydi. Agar shanbagacha chidaydigan bo'lsak, boshqalarga ham to'layman. Manavisi o'zingga qola qolsin, deb qo'ydi Gersut, mayus qoldi pulning bir qismini surib qo'yib. Men faqat do'kondorga to'lamoqchiman. Kerri pulni berkitib qo'ydi-da, ovqatga juda erta unnab ketdi. Nainki vaqtida tayyor bo'lishni istardi. Ana shu arzimas g'alvada u o'zini aybli sanardi. Shunday bo'lsa ham, oradan ko'p o'tmay har biri o'zicha xayol surardi. Kerri menga aytganidan ham ko'proq pul topyapti, dedi Gersut ichida. U meni 12 dollar olayapman deb ishontirsam deydi. Bu pulga shuncha narsa olib bo'larkanmi? Aytmoqchi, menga baribir-ku. Pulini nima qilsa qilaversin. Xohlaganicha ishlataversin. Men o'zimga birorta ish topib olay. Undan keyin xohlagan tomoniga yo'qolsin. Gersut hozirda bu narsalarni jahl ustida xayoliga keltirgandi. Biroq kelgusida ham Kerriga ana shunday muomala qilishi juda ham mumkin edi-da. Uni ish qidirishga majbur etish kerak, dedi Kerri ham o'zicha xayol surib. Uning uchun ham men ishlasam insofdan emas-ku. Kerri bu paytda Miss Osborne'ning bir necha navqiron do'stlari bilan tanishib olgandi. Bu yigitlar bir kuni Lolaning uyiga kirib kelishdi-da, faytonda aylanishni taklif qilishdi. Kerri bu paytda dugonasining uyida edi. Biz bilan yur, dedi Lola unga. Yo'q, bora olmayman. Yo'q dema, Kerri, yur. Qanaychi, qanaqa ishing bor o'zi? Lola qistovga olib qoldi. Soat 5 da uyda bo'lishim kerak, javob berdi Kerri. Nimaga? Ovqat qilishga. O, buni qo'yaver.
bizni mehmon qilishadi. Lola uning gapiga ko'nmadi. Yo'q, yo'q, bora olmayman. Keri oyoq tirab turib oldi. Bormayman. Yura qolgin endi, Keri. Bular shunaqangi yaxshi yigitlarki, seni vaqtida uyinga eltib qo'yamiz. Mana ko'rasan, Central Parkni aylanamiz xolos. Keri o'ylab-o'ylab oxiri taslim bo'ldi. Shuni bilib qo'y, Lola, dedi u. 4:30 da men uyda bo'lishim kerak. Bu gap Miss Osborne'ning esidan chiqib ketdi. Keri Droye va Gersut bilan tanishgandan keyin umuman yigitlarga, ayniqsa ko'ziga havoyi va beparvo ko'ringan yigitlarga ishonqiramay, ularga mensimay qarab yurardi. U o'zini bulardan ancha katta sezardi. Yigitlarning maqtovlari unga bemaza va bemani tuyulardi. Shunday bo'lsa ham u qalban va jisman yosh edi. Yoshlik esa yoshlik tomon sudraydi-da. Xotirjam bo'lavering, Miss Madenda, deb qo'ydi yigitlardan biri ehtirom bilan. Biz vaqtida qaytib kelamiz. Ancha turib qorishadi deb gumonsiramay qo'ya qoling. Nahotki shunaqa xayolga borayotgan bo'lsangiz. Sizlarni bilib bo'larmidi? Keri shunday deya jilmayib qo'ydi. Ular kaleskada aylangani ketishdi. Keri parkda aylanib yurgan, bashang kiyingan kishilarga tikilar, hamrohlarining siqasi chiqqan latifalarini tinglab borardi. U 59-chi ko'chadan to Nafis san'at muzeyining yoni bilan 109-chi ko'cha bilan 7-chi avenyu muyulishdagi darvozagacha tuzilgan faytonlarga suqlanib boqardi. U yana o'zini qurshagan hashamatning ko'zini qamashtiruvchi olamiga, dabdabali liboslar, rang-rang bezaklardan tashkil topgan nafosat va go'zallik olamiga tushib qolgandi. Kambag'al ekanligi yuragini yana zirqiratib o'tgan bo'lsa ham, Keri buni unutishga urinar, hech bo'lmasa Gersut birpas nari tursin deb harakat qilardi. Gersut bo'lsa, uni ko'zi to'rt bo'lib kutib o'tirardi. Soat 4:00, 5:00 zang urdi. Nihoyat 6:00 ham bo'ldi. U tebratma stuldan turganida qosh qorayib qolgandi. Chamasi u bugun uyga kelmaydiganga o'xshaydi, deb qo'ydi u tund holda. Ha, hamma vaqt shunaqa bo'ladi. Bu fikr uning xayoliga yalt etib kelib qoldi. Uning ishlari gurkirab ketyapti. Menga esa hatto qaragisi ham kelmayapti. Keri soat 5:00 chorak o'tgandan keyingina kech qolayotganini payqab qoldi. Fayton esa bu paytda ancha olisda, Harlem daryosi sohili yaqinidagi 7-chi avenyuda edi. Soat necha bo'ldi? Deb so'radi Keri. Men uyga qaytishim kerak. 5:00 chorak o'tdi, javob berdi hamrohlardan biri qopqoqsiz chiroyli soatiga ko'z tashlab. Oh, xudoyim, deb yubordi Keri. Shunday bo'lsa ham o'sha zahoti faytonning borishiga o'zini tashlab xursindida qo'shimcha qildi. Nachora, ketgan ketdi, qaytarib bo'lmaydi. Endi vaqt o'tdi. Bo'lmasa-chi, vaqt o'tdi albatta. Yosh yigitlardan biri uning gapini quvvatladi. U o'zicha birgalikda shiringina ovqat qilib, teatrdan keyingi yangi uchrashuvga asos bo'ladigan quyuq suhbat qurishni xayol qilardi. Keri unga juda ham yoqib qolgandi. Yuringlar, Delmonikaga borib, jinday tamadi qilib olamiz, deb taklif qildi. Nima deding, Orin? Bo'ladi, deb qo'ydi u ham sho'xchanlik bilan. Keri Gersutni o'ylab qoldi. Shu choqqacha ovqat qilishga uzrli sababsiz biron marta kechikib kelmagan edi-da. Fayton orqaga qaytdi. Ulfatlar 6:00 chorak o'tgandan keyingina tamadi qilgan o'tirishdi. Bir paytlar Sherry restoranda bo'lgan voqealar yana takrorlanib,
Kerri og'ir o'ylarga cho'mib qoldi. U Gersud ko'rsatgan mulozamatdan keyin ko'rinmay qo'ygan Mrs. Vensni esladi. Simosi xotirasidan mahkam joy olgan Mr. Emsni o'yladi. Mr. Emsga Kerri o'qigan kitoblardan ham qiziqroq kitoblar, tanigan bilgan odamlardan ham durustroq odamlar xush kelardi. Uning ideallariga Kerrining o'ylaganlari hamohang edi. Mashhur aktrisa bo'lish yaxshi-ya. Kerri Mr. Ems aytgan gapni esladi. Kerri qanaqa aktrisa o'zi? Nimalarni o'ylab qoldingiz, Mrs. Madenda? Deb so'radi hamrohlardan biri. Istasangiz aytib beray. Yo'q, yo'q, urunmay qo'ya qoling, javob qildi Kerri. Kerri ovqatdan totina boshladi. U xayollardan bir muncha qutilib, ulfatchilikka qo'shilib ketdi. Biroq ziyofat tugagach, yigitlar teatr tamom bo'lgandan so'ng yana uchrashaylik deb gap boshlaganlarida u bosh chayqadi. Yo'q, dedi u qat'iy. Ilojim yo'q. Teatrdan keyin uchrashishga so'z berib qo'yganman. O, xo'p deng endi, Miss Madenda. Yigitlardan biri iltijo qilganday gapirdi. Yo'q, yo'q, noilojman. Sizlardan juda ham xursandman, biroq ma'zur tutishlaringizni so'rayman. Yigit hech o'ziga kela olmasdi. Xafa bo'lma, oshna, deb shivirlardi o'rtog'i uning qulog'iga. Spektakldan keyin yana urinib ko'ramiz. Ko'nib qolar. 40-bob. Ijtimoiy mojaro. So'nggi urinish. Yigitlarning tungi maishati to'g'risidagi umidlari puchga chiqdi. Kerri spektakldan keyin uyiga ketarkan Gersudga nimani bahona qilsam ekan deb bosh qotardi. Gersud bo'lsa yotib qolgandi. Biroq u Kerrining qadam tovushlarini eshitib uyg'onib ketdi. "Senmisan, Kerri?" dedi u tovush berib. "Ha, menman," javob qildi Kerri. Ertasiga nonushta qilib o'tirganlarida Kerri o'zini oqlamoqchi bo'ldi. "Kecha kechqurun ovqatga kela olmadim," deb gap boshladi u. "Qo'ysang-chi, Kerri," deb qo'ydi Gersud. "Bundan gap ochishning nima hojati bor? Menga buning ahamiyati yo'q. Sen esa har qalay yolg'onni gapirmasang bo'lardi." "Men senga yana aytaman, kelishning sira iloji bo'lmadi," Kerri xitob qilarkan qizarib ketdi. Kerri Gersudning ko'rinishidan ichida "O, hammasini juda yaxshi tushunaman," deyotganini payqab qo'shimcha qildi. "Ixtiyor o'zingda. Menga ham buning ahamiyati yo'q." O'sha kundan boshlab Kerrining ko'ngli uydan battar soviy boshladi. Endi uning Gersudga qiziqadigan joyi ham qolmagan. Ikkovlarining gaplashadigan gaplari ham yo'q edi. Kerri Gersudni xarajatlarga pul so'rashga majbur etar. Bundan Gersud g'ijingani g'ijingandi. Gersud bulkachi bilan qassobdan olingan nasiyalarni cho'zib turishni ma'qul ko'rib, Mr. Esloshdagi qarzini 16 dollarga chiqardi. U biroz vaqtgacha hech nima sotib olmasligi uchun har xil konserva mahsulotlardan g'amlab qo'ygandi. Gersud shundan keyin boshqa bir baqqolchilik do'konidan narsa ola boshladi. Qassob bilan ham shunday nayrang qildi. Kerri bo'lsa bulardan mutlaqo bexabar edi. Gersud undan ko'zi yetadigan miqdorda pul olib turardi. U bora-bora hisob-kitobda shunaqangi chalkashib ketdiki, buning oxiri nima bo'lishi ma'lum edi. Sentyabr shu asnoda o'tdi. "Mr. Dreyk mehmonxonasini qachon ochadi o'zi?" deb so'radi Kerri Gersuddan bir necha marta. "Yaqinda ochsa kerak," derdi Gersud har gal. "Har holda oktyabrdan oldin ochmasov." Kerri ko'nglida bu odamga nisbatan nafrat paydo bo'la boshlaganini sezib turardi. "Shunaqa ham odam bo'ladimi?" U tez-tez shunday xayolga borardi. Kerri hali ham kardiobaletdagi tanish artistkalarning uyiga borib turar,
va garchi unchalik ko'p bo'lmasa ham ortiqcha pullarni baribir kiyim kechagiga xarjilardi. Nihoyat truppaning bir oydan keyin safarga chiqajagi ma'lum bo'ldi. Endi afishalar va gazetalarda so'nggi 2 hafta degan eslatmalar ko'rinardi. Men ular bilan ketmayman. Miss Osborn ochiqdan-ochiq shunday deb qo'ydi. Kerri rejissyori bilan gaplashib ko'rish uchun Miss Osbornga qo'shilib boshqa teatrga yo'l oldi. Biror yerda o'ynaganmisizlar? Rejissyorning birinchi savoli shu bo'ldi. Biz hozir ham kazinoda o'ynayapmiz. Lola ikkovlar uchun ham javob berib qo'ya qoldi. Shunaqa denglar? Rejissyor ikkovlarni ham o'sha lahzaning o'zida ishga taklif qildi. Kerri shundan keyin haftasiga 20 dollar ola boshladi. Kerri hech tersiga sig'masdi. U endi olamda bekorga yashamayotgan ekanman deb o'ylay boshlagandi. Iste'dodli odamlar ertami kechmi axiri yuzaga chiqar ekanlar-da. Shunday bo'lsa ham uydagi past baland gaplar uni ezgani ezgandi. Uyga keldi deguncha yetishmovchilik bilan tashvishga ko'ndalang bo'lardi-da. Kerri hozirda boshiga tushgan narsalarni ana shunga yo'yardi. Kvartirasi ko'ziga balo bo'lib ko'rinib qolganidan undan olisroq turgani ham ma'qul edi. Biroq shunda ham u uyidan qimirlamay, ancha-muncha vaqtini supurib sidirishga sarflardi. Gersut bo'lsa, tebratma stulida u yoqdan bu yoqqa chayqalishini sira ham tark etmay, yo gazeta o'qir, yo bo'lmasa ayanchli taqdirini o'ylagani o'ylagandi. Oktyabr kelib, uning ketidan noyabr ham o'tdi. Gersut esa hamon joyida qimirlamay o'tirar. U qish kirganligini deyarli sezmagandi. Gersut Kerrining ishi gurkirab borayotganligini payqar. Buni xotinining turqi tarovati ham ko'rsatib turardi. Kerri endi juda ham yaxshi, hatto zebo kiyinib yurardi. Gersut Kerrining uyga qanday kelib, qanday ketayotganini ko'rib turganidan goho uning shon-shuhrat tomon yo'lini xayolan tasavvur qilardi. Gersutning tomog'idan kam narsa o'tayotganidan u ozib ketgandi. Ishtaha degan narsa yo'q edi unda. Kim bosh ham nochor edi. Birorta ish pish qidirib topish degan gap endi unga kulguli tuyulardi. U qo'lini qovushtirganicha kutgan, biroq nimaga ilhaq ekanligini o'zi ham aytib bera olmasdi. Provardida bu uydagi tirikchilikka chidash berish mushkul bo'lib qoldi. Mol o'tkazib qo'yganlarning qistashlari, Kerrining parvoyi falakligi, kvartiradagi xuddi o'lik chiqqanday jimjitlik va tashqarida avjiga chiqayotgan qish. Qo'yingchi, hammasi qo'shilib muqarrar ravishda bir ishkalni chiqarishi kerak edi. Ana shu ishkal Mr. Eslidge o'z oyog'i bilan kvartiraga kirib kelib, Kerriga ko'ndaring bo'lgan kuni yuz berdi. "Men hisob-kitob bo'yicha pulni olgani keldim," dedi baqqol. Kerri bu gapdan unchalik ajablanmadi. "Ko'p ekanmi?" deb so'radi u. "16 dollar," javob berdi Mr. Eslish. "Namuncha ko'p?" deb yubordi Kerri. "To'g'rimi shu?" so'radi u Gersutdan. "Ha," u ham tasdiqlab qo'ydi. "Ajab, bundan mening xabarim yo'q ekan," dedi Kerri. Ko'rinishidan u Gersut pulni bekorchi narsalarga sarflaganga o'xshaydi deb shubhalanayotganga o'xshardi. "Bularning bari chindan ham olingan." Gersut shunday dedi-da, keyin Mr. Eslijiga qarab qo'shib qo'ydi. "Bugun sizga beradigan narsam yo'q." Mr. Eslij to'ng'iladi. "Qachon bo'lmasa?" "Har holda shanbadan oldimmas," javob qildi Gersut. "Shunday deng?" Baqqol tutaqib ketdi. "Toza qiziq bo'ldi-ku. Menga pul kerak. Men hisob-kitob qilmoqchiman." Kerri xonaning o'rtarog'ida turib gapga quloq solardi. U gangib qolayozgandi. Shunaqa ham xunuk va jirkanch ish bo'ladimi?
Gersutning ham bo'lari bo'lgandi o'zi. Hozir buni gapirgan bilan yog'i chiqmaydi, dedi u. Shanba kuni kelsangiz, pulingizni bir qismini olasiz. Baqqol ketdi. Undan qanaqa qilib uzilamiz? Deb so'radi Keri, hisob-kitob bo'yicha bo'lib ketganidan hali ham o'ziga kela olmay. Men buncha pulni qanday to'layman? Qo'yaversang-chi, javob berdi unga Gersvud. Yo'q bo'lsa yo'qda, uning sabr qilishiga to'g'ri keladi. Men hisob-kitob qayoqdan ham shuncha balandlab ketganini sira ham tushuna olmayapman, dedi Keri bosh qotib. Nima bo'pti? Bularning barini yeganmiz, dedi Gersvud. Ajab. Keri hali ham shubhalarga borayotganidan bo'sh kelmadi. Xo'sh, qana aytchi, nega bunday deyapsan? Xitob qildi Gersvud. Masalliqlarning barini bir o'zim yedimmi? Bu pulni go'yo o'zimga olganday gapirasan-a? Men bu pulning nihoyatda oshib ketganini bilaman xolos. Keri ham o'z aytganida turaverdi. Meni buncha pulni to'lashga majburlash yaramaydi. Bu yonimdagiga nisbatan ancha ko'plik qiladi. Ke qo'y. Gersvud shunday deya kresloga cho'kdi. Keri ishiga ketdi. Gersvud bo'lsa, nima qilsam ekan deb o'yga cho'mdi. O'sha paytlarda gazetalarda Bruklinda tramvaychilarning ish tashlashiga yaqin qolganligi haqidagi mishmishlarni kuchaytiruvchi maqolalar ko'rina boshlagandi. Tramvaychilar ish kunining uzunligi va ish haqining ozligidan norozi edilar. Ishchilar xo'jayinlarga ta'sir o'tkazib, ularni yon berishga majbur etish maqsadida har mahalgiday qish paytini tanlagan edilar. Gersvud gazetalarni ko'zdan kechirib turganidan ish tashlash oqibatida shahardagi hamma harakat to'xtab qolish haqida o'ylardi. Ish tashlash uning Keri bilan g'ijillashib qolishidan bir yoki ikki kun ilgari boshlangandi. Bir kuni kechga yaqin osmonni bulut qoplab, odamlar qor tashlasa kerak deb turishganida gazetalarda Bruklin tramvaychilari hamma liniyalarda ishni to'xtatishgani xususida xabar chiqib qoldi. Gersvud gazetalarning bu yilgi qishda ishsizlik bo'lishi haqidagi bashoratlari yo, narx-navo bobidagi vahimali xabarlardan yaxshi ogoh edi. O'zi bekor o'tirganidan bular haqida chiqqan narsalarni zo'r qiziqish bilan o'qib chiqqandi-da. U ish tashlagan vagon haydovchilar va konduktorlar talablariga e'tibor qildi. Ularning aytishlariga qaraganda, ilgari kuniga 2 dollardan olgan bo'lsalar, endi o'shaning teng yarmi qo'llarga tegayotgan ekan. Bunga yo'llar boshqarmasi keyingi paytlarda zo'r berib muvaqqat ishchilar xizmatidan foydalanayotgani va ayni paytda ishlaydiganlarning ish kunlarini sutkasiga 10, 12 va hattoki 14 soatcha cho'zganliklari sababchi bo'libdi. Boshqarma eng tig'iz paytlarda, ya'ni yo'lovchilar ko'chalarga sig'mayotgan paytlarda vagonlarda ishlashga yollagan kishilarni muvaqqat ishchilar deyilardi.